Kamchatkada nimalar bo'lyapti o'zi? Ha, nima bo'lyapti? Ha, ota? Rossiyaning uzoq sharq hududida 12 yanvardan buyon kuchli qor yog'ishda davom etmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, dastlabki 2 kunda oylik yog'ingarchiliklarning 52% yog'ib qo'ygan. Ayrim joylarda qor uylarning ikkinchi qavatigacha yetdi. Ko'plab odamlar uylarida qamalib qolgan, yo'llar tozalanmagan va transport qatnovi qiyinlashgan. Hattoki Petropavlovsk-Kamchatskiyda tomlarda qor ko'chishi oqibatida ikki erkak vafot etdi. Mana uni odamlar qor ko'ylab mashinasini oqtaryapti. Bo'yidan baland qor tashlashini qarang ana. Biz tomdamiz, tom kirab yuribmiz. Mana uni bolacha maza qilib o'ynayapti qorda. Hududda favqulodda holat rejimi joriy etildi. 14 yanvar kuni ikkinchi siklon kelib, shamol tezligi soniyasiga 38 metrgacha yetibdi. 16 yanvar holatiga ko'ra, ijtimoiy obyektlarga boradigan yo'llar ochilmagan, avtobus qatnovi to'xtagan, kommunal nosozliklar qayd etilmoqda. Mutaxassislar masofaviy ish rejimiga o'tkazildi. Maktablar vaqtincha yopildi. Ayrim hududlarda oziq-ovqat taqchilligi kuzatilgan. Do'konlar ham bo'shab qolgan. Internetda odamlar mashinalarini qordan kavlab olishga harakat qilayotganliklari, ayrimlar svetoforni ushlab ko'rish orzusiga yetganini bo'lishsa, ba'zilar mazza qilib ushbu qordan foydalanib shataloq otishyapti. Xullas, qancha qor kerak? Kamchatkaga sayohat qiling. Qilolsangiz agar. Mutaxassislar ma'lumotlariga ko'ra, bunday qor yog'ishi oxirgi marta 1997-yilda qayd etilgan. Bu yilgi qor ko'chki xavfi esa 18 yanvargacha saqlanib qolinmoqda. Kamida. Qor to'xtadimi? Qon to'xtadimi? Qor.